Assalomu alaykum. Tog'a, qayerdansiz? Astarxon. Samarqand, Pastto'rg'ondan, to'g'rimi? Prinsip ma'qul bo'ldimi? Narx navodan ko'nglingiz to'qmi? Ha, chiroyli qilib berdik, ha? Sifatlarga, nimalarga tavsiya qilasizmi? Hammasiga roziman. 16 millionga sotib qo'ydik, shu narxda. 16 millionga qilib berdim, to'g'rimi? Farkop elektromontajlar ichida. Sifatiga gap yo'q. Ma'qul bo'ldimi? Ma'qul. Ustalar qo'lida. Ha, rahmat. Obunachi klientlarga tavsiya qilasizmi? Mana 170 ga 320 qilib berdik. 15 lik baland balonlardan qilib berdik. Amortizator, ressor bor. Mana taglari amortizator, ressor. Ushotgan olinib qo'yiladigan. Bu Kia'midi bu? Jack degan mashinaga qilib berdik. Mana farkop установка laridan birga bir tushadigan qilib taxlab berdik. Mana ushotkalari bilan taxlab berdik. Kerak emas vaqtda aravani olib qo'yadilar, kerak vaqtda taqib beraveradilar. Razmeriga keladigan bo'lsak, 170 ga 320, 16 million so'mga qilib berdik. Kimga shunaqa prinsiplar kerak bo'lsa, adres Samarqand, Jomboy. Shu yerda telefon nomerlarimiz bo'ladi. Telegram, WhatsApp bo'ladi. Bemalol zakaz qilsangizlar, 4-5 kun ichida taxlab beramiz mana. Elektromontajlar ham bo'lgan. Добавочный zanjirlar qilib berganmiz. 1 tonna 600 lik zamoklar bilan qilib berganmiz. Kimga shunaqasi kerak bo'lsa, adres Samarqand, Jomboy. Tog'a, zo'rmi? Mayli, tog'a.